Kitob o'qiganmisan, kitob? Mana masalan, Abdulla Qodiriyni, Hamid Olimjonni, Zulfiyani. PUBG Mobile orqasidan streamdan 400-500 dollar topsa bo'ladi manda, максимальный bir oyda. Ularni ichidagi eng mashhur, eng katta pul topadiganlari kim? Aslan Bahromov. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Siz PUBG o'ynaysiz a? 4 yil bo'lyapti. 4 yildan beri. A sizni nikingiz nima? Aslanboy. Одной головы соседи на Masalan, Yakuza 2021-yilgacha eng mashhur bo'lgan. Hozirda 600 mingtadan oshiq obunachi bor. Sani aytyapti. Bu yoqqa chiqqan. Eng mashhuri san ekansan-de, qara. Likey.